Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Ko'rib turganingizdek, vodiylik usta akalarimiz navbatdagi obyektini yakunlashibdi. O'zingiz ko'rib baho berishingiz mumkin. Kottejni namunali uyni orasini ustunsiz qilib yopib berishibdi. Hozir bu haqida to'liq ma'lumotni usta akamiz o'zidan so'raymiz. Assalomu alaykum, usta aka. Assalomu alaykum, aka, kelinglar. Hormanglar, charchamayapsizlarmi? Bitib qolibdi-yu obyektinglar ham. Aka, rahmat. Bu aka, bu kottej namunali uylar orasini yopyapsizlar ekan. Bu haqida sal to'liqroq ma'lumot beringchi, aka. Bu qanaqa materialdan bo'lyapti? Bu joyimiz, aka, полный konteyner profilidan bo'ldi. Ikkitali sarrob, devor bilan uchta bo'ldi, yettita firma bo'ldi. Akalarimiz orasi 65 santimetrdan. Hamma materiali xomashyo o'zimizdan. Elektrotidan tortib to bolgarka toshigacha. Uyda egasidan talab qilinadigan narsa faqat ustalarimizga oziq-ovqat, tok bilan ta'minlaydi, yotoq joy bo'ldi. Bu joyimiz hozir полный Kasbi tumanida bo'ldi. Qashqadaryo viloyati Qashqadaryo. Kasbi tumanida. Bu joyimizni 29 millionga qilib berdik. Полный mana shu turishini tunikasini yopib berish xizmati ichida полный. Xizmatlarimiz ichiga kiradi, katta-katta molxonalarni, навес larni yopish, uy tomlari, to'yxona, shunday tomlarni yopib berish, полный konteyner mahsulotini yopib berish xizmatlarimiz ichiga kiradi. Ha, tushunarli, aka. Ana, ko'rib turibsizlar, hurmatli kuzatuvchilar, agar kimgadir shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, usta akamiz nomerini pastda qoldiramiz. Egasi ham mana to'liqroq kommentariya qilib, o'z fikrini bildirib o'tadi. Aka, davolaymi, davolay emasmi, bilib o'tasizlar. Assalomu alaykum. Aka, qalay, yoqdimi sizga ish? Ha, yoqdi. Buni shu bir yildan beri hisob kitob qilib ko'rib, ustalar narx navosini qidirib, qanday ishlaydi, qilgan joylarni ham ko'rib yuruvdim. Mana shu ustalar ishi yoqdi menga. Firmani ham ko'p qo'yarkan, metallni ham ayamaykan, lekin o'sha bolorlar bilan yopishdi yoki yog'och bilan yopishdi ham hisoblab chiqqanimda ham ularni narxi o'shani почти yarim baravariga arzon bo'lar ekan. Ham temir mustahkam, yonmaydi olovda, suvga cho'kmaydi, churimaydi. Taxtadan boyagi loy, yog'och, boshqa balo battar firmadan ko'ra bu arzon va mustahkam chiqar ekan. Narxlari ham Tushunaman. boshqa ustalardan ko'ra arzon ekan. Ha, bo'ldi, aka, tushunaman. Xullas, ustalar ishi sizga yoqdi, siz доволен siz. Ha, gap yo'q. Доволен. Rahmat, aka, sizga. Hurmatli kuzatuvchilar, mana ko'rib turibsizlar, agar kimgadir yana shunaqa namunali uylarni, to'yxonalarni, barcha turdagi любой xil razmerdagi tomlarni ustini yopish xizmati kerak bo'lsa, shu akamizga aloqaga chiqaverasizlar.